Yamasalar shu yamalarni mashinalar taksi yuradi. Dumyon bo'lib yotdi deb bu. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizlar o'z kanaldan kuzatib turgan подписчик larimiz, sog'mi, salomatmisizlar? Turkiya tumanimizda ajoyib yangilik, xudo xolasa, chala qilib video qildik. Xudo xolasa, sizlar chalaklar bilan qo'llab tursanglar bo'ldi. Gap qo'shishim emas. Video davomida ko'rasizlar. Asfaltni nayillarni yamab o'tdilar, chuqur joylarini yaxshi baribir ham. Dim yamanadi shu taraf. 40 поворот ko'p berayim berina. Shuni yamab o'tdilar. Tekis bo'lsa yo'llarimiz yaxshi, xudo xolasa. Mashinalarimiz yaxshi yuradi hammaniki. Armanglar, armanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Грунтовка si bor, to'g'rimi? Ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Sizni tushiraman, mashalloh, главный rollarda. Ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Og'amiz tushib yotdi yana. Har safar videoda bor og'amiz. Ajoyib. Mana, грунтовка sini ko'ring. Telari. Грунтовка ishlab yuribdilar yana. Asfalt tayyorlatdilar, telarini грунтовка ishlab yuribdilar yana. Juda tez ko'p chiqqan edi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Harmang ishlar bilan? Siz yaxshimisiz? Salomat bo'ling og'a. Shunday. Ha, boshda teni siyirib, mana ichini mana ishlarini siyirib olib, keyin грунтовка atib, issi asfalt hang bu. Issi asfalt qo'yilibdi. Yaxshi. U yamalarga qaranglar. Shu yamalarni yaxshi aytadilar, xudo xolasa endi. Yamasalar shu yamalarni mashinalar taksi yuradi. Dumyon bo'lib yotdi deb bu. Ishlar. Harmon og'a, assalomu alaykum. Ishlarni shunday natib turibdilar. Yomon shu chuqurlarni hammasini. Shunisi ham shukur. Turkiya tumanimizda bugungi ajoyib yangilik, xudo xolasa, красавчик lar bilan qo'llab turasizlar.